ko'proq odam bo'lsin deganlarga yelindorligini ko'rsatsa chiroyli. Ammo boki haqiqiy yelindorligi zo'r. 20 marta tutsa bo'laverar, zo'qta aka, lekin kerak yo'q. Mana ikkinchi sigirimizni birinchi paqirini bo'ldik. Ikkinchi paqirni ham sog'amiz. Ha, zo'qta aka, endi ikkita yelimni sog'dik. Tökib qo'yamizmi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping o'damiz sotiladigan shved ola sigirlarimiz bor. Ularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun, sanamiz 7 iyun 2024 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Akbarobod mahallasi uz yaqinda telefonlashib kelasizlar, arzon qilib beriladi. Xulosa, sut ko'plardan deganlarga ikkita sut ko'p sigirimiz. Xo'sh, kunlik qolgan bo'g'oz ishqozlik, mana qanday rangi, gibrid rangidagi chiroyli bo'g'oz bor ekan. Uchta sigirimiz. Uchlasini ham ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. 90lik 303 88 21, 33lik 113 09 93. Telegram, WhatsApplar bor. Aloqa qilib qolasizlar, arzon qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashab beriladi. Osonroq topib kelaverasizlar. Qirg'iston shved donlaman deganlarga kuchli chiroyli shved sigirimiz. Olava ishqozlarga boshqachalardan ekan. Daston Bey xonadon kelmas xonim, Daston Bey. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Ishlayapsizmi? Ayomlar bilan. Rahmat sizga. Ayomlar ham siz ham xolissiz aka. Yaxshi rahmat. Chachmayapsizmi? Boshqachalar ekibda odamlar shu. Bitta sigir, bitta bo'g'ozimiz bordi. O'shanga bir ko'rsatdim. Boshlaverdim emasmi? Bo'ldi aka, boshlaveraman. Xo'sh, ma'lumotlarni olsa, berib o'tishni boshlaverdik. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Sut ko'pidan deganlarga sut ko'p, bolalar chiroyligidan deganlarga zo'ridan. Eng qizig'i bittasi yana bola. Ha, nariga ikkalasi yana bola. Yana bola. Nariga birinchi bolasi. Aha. Mana oldidagisi uchinchi bolasi. Uchinchi bola yoki ikkinchisi bo'lishi yoki to'rinchisi bo'lishi ham mumkin. To'rinchisi. Ha, manovi yo to'rinchi yo uchinchi bolasi. Lekin kichini ko'rdik, rasmini ham oldik. 8-chisi endi bo'lyapti endi. Yosh ekan. Sizlarni ko'rsatib beraymi boshida? Sizlarni ko'rsatib beraymi boshida bo'lmasa. Esdan chiqmasdan. Xo'sh, mana mana shu shved Qirg'izistondan kelgan sigir ishqozlari, shu sigirimizni ichishi birinchi bo'lishini ko'rsatyapmiz. 8 kurak. 8 kurak. Katta-katta mana ko'rdingizlar. Katta-katta lapat. Katta-katta 8 kurak bo'lgan. Mana ko'rdingizlar, tishlari aniq ko'rindi. Keyingisi mana shu ona shu ikkinchi sigirimizga sut ko'pdiki. Buni ko'rib turibsizlar, 8-inchisi sal kichkina, endi yoribdi. Endi yoribdi. Endi yoribdi 8-inchisi. 8 kurak endi bo'ladi ekan, bo'lmabdi albatta. Yosh ekan. Oxiridagi kelgan bo'g'ozimizni ichini ko'rib turibsizlar, 4 kurak. 4 kuraklik ko'chat ekan. 4 kurak aka deyapmanmi? Yosh ekan. Buni ikkovini ashu bo'g'oz bilan buni bitta odamdan oldim. Ashu bo'g'oz buni birinchi bola. Birinchi bolasi? Shundan boshlaymizmi birinchi bo'l? Mana shundan boshlayveramiz. Qirg'izistondan kelgan. Uchinchi bolasi. Yondagi uchun. Bugun aka 5-chi kunlik bolani qarang. 5 kunlik bo'lgan-a? Ha, 5 kunlik bo'lgan. Oyoq qo'ldi baquvvatligini qarang. Oyoq qo'li ham, o'zi ham yaxshigina mol bo'ladi. Katta mol bo'ladi ekan. Enasi ham o'zi kichkina mol emas, o'rta mol. Yaxshi mol. Bolasi xonajin. Bolasi xonajin aka, 10 litr suti bor. Hozir beryapti. Ha, hozir aka 10 litr suti bor. Aha. Mol o'ng chap umuman tanlamaydi. Tanlamaydi. Mol rangi ham, sifati ham, ko'rsatsizlar, chiroyli, eti ham baland. Bo'yni tashqarida yuvishtirishni ko'rgamizdek aytib o'tiladi. Hozir bedardashmovchilik bo'lmasin. 10 litr sut beradi. 10 litr sut bor aka. 8 litrga olsin. Beraveradi. Bizdan olgan odam. 8 ta sutga. Siz bilasiz, doim 2 litr bonusi bor bizda. Ha. Doim kamroq qilib aytiladi. Uyga borib ko'proq bersa xursand bo'ladi. Qirg'izistondan keyin tamg'alar ham bor, sumkasi ham bor. Xohlasa molimiz tanlamaydi. Sog'man beramiz, ha? Sog'ib aka hamma yo'g'ini ko'rsatib beramiz. Eng qizig'i aka ikkinchi qaymog'i. Qaymog'i ko'p ekan. Bularda endi qaymog'i ko'p hisoblanadi, ko'rib turibsizlar. Ikkinchi qaymog'i bor. Rangi boshqacha chiroyligidan. Xo'sh, Qirg'izistondan keyin 10 litr sutga 8 litrga beraveradi. Uchinchi bolasi, bolasi xonaji. Zohid aka, mana Bokiga misol uchun hozir 12 ta suti bor degan bo'laveradi. Bo'laveradi, ha? Bor aytilyapti. Suti bor. Oygan odam suti qo'lida desak bo'laveradi. Endi hali nima bo'ladi? Undan to'g'risini aytaveraylik. Hech kimi halol haromga chiqmasin. İşte, ha. Halol pok bo'laversin. Aka 10 litr suti bor, 8 litrga olsin. 8 litrga? Ha. Mol zo'r. Bolasi. Liqqa odamga ko'rsatib olsin. Yo'q, agar 4-chi bolasi ham qaytarib beraveradi. Nihoyatda yoshi yaxshisidan. Yoshi hamma yo'g'i joyida. Molni ko'rinishi ham zo'r. Bir 30 minusi bor, minusi yo'q lekin. Bir 30 atrofida-da? Bir 30 atrofida. 30 atrofida. Atrofida. Tashab o'lchab beraylik. Ey, so'ragan aytasha beraverasiz. Ko'rpisi ham chiroyli, bu tomonda ham S. S sinagasi bor, na tomonda ham S bor. Puli necha pul?
Aka buni puli 19 million kam bor. 19 million so'm. Dastakasi bor, vodiy bo'yla. Dastakasi vodiy bo'yla bor. Aka kelish bo'lsa O'zbekiston bo'yla qudalar. Kelishilsa O'zbekiston bo'yla har bittasining iloji bor, donaga ham, ko'pga ham. Agar donaga olaman, shu naqdichada olaman deganlar, vodiy bo'yla ichida qilib beriladi. 17 ham desak bo'lam. Yo, soxtaki o'zi yaxshi aytdim. 19, 18 desak-chi. 19 million kami bor zo'xda. 18 yillik keling. Yo'q, 18 million desa undan nima o'tib ketadi. Bo'lavursin keling. Yo'q, o'zim aka 20 million desam ham bo'ladi, lekin aytibman, hech kim halol xoramga chiqmasa kerak yo'q. Bizga ozgina qolsin. Kelyapsa, 18 yillik kami bor deb. Qochinga. 18,5 million deylik. 18 yillik. 18 million 800 ming kami bor degani anaqa qildim, to'g'ri. 18,5mi? 18,5 million kami bor. 10 litr suti bor, 8 litrga beraman. Bo'ladi. Yemasa, ichmasa, bir yuvosh chiqmasa, bir mashincha qo'bori bo'lsa, xolasa ayb yo'q, ha? Ayb yo'q. Mol bolasi ham chiroqli, inasi ham chiroqli. Ya, mo bola aytibman u. Mana, bolani qarang. Bu ham qayga bo'lsa, haliginaqa chidamli rang, keyin parodasi ham chidamli hisoblanadi. Kuchli yog'larda Qirg'izistonda yurganda piyalarda ham bemalol yuraveradi. Xolangizga deb xolasa, aloqa qilib qo'yasizlar. Qayga borsa ham arziydigan, suti ham yaxshi, o'zi ham ko'rpishli mol ekan. 18 million 500 ming so'm kamini arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar. Navbat endi ikkinchi. Ikkinchi. Ola ishxo'zligi mesniga bu? Ha, bu aka o'zimizni mesni, Qirg'izniki bas. Mana Qirg'izistondan kelmagan. Bo'yi buni kelmay yaxshi. Kichini ko'ring, bolani kelin. Bolani shved beribdi. Ko'rdingizmi? Kecha og'izdan ajradi. Kecha? Kecha mol og'izdan ajradi aka. 4 kunlikmi? 5 kunlik. 5 kunlik. 5 kunlik 15 litr suti bor molda aka. Hozir berayotgan acha. Hozir berayotgani 15 litr sut. Hozir berayotmi 15? Hozir 15 litr sut beryapti aka. Sut ko'pidan deganlarga endi ikkinchi sigirimizni sut yo'nalishida baqaman deganlarga ma'qul keladigan. Hozir yetalagandan ham ko'radi. Mol zo'r ekan. Hamma yo'q joyda. Sut doridan olaman deganlar jonivor yelini zo'r ekan. Yelinga 20 tadan 18 ta suti bor deb gapirsam ham bo'laveradi. Kerak yo'q. Bor aytilyapti. Bor aytilyapti. 15 litr suti bor. 13 litrga beramiz aka. 13 litrga beraveradi. Aka buni aytibman, mani bolasi buni. Birinchi bolasi. Nariga bu? Shu sigiri birinchi bolasi, yonidagisi uchinchi bo'lishi mumkin. To'rinchisi emasmi menimcha? To'rinchisi. To'rinchisi mumkin. Nima aytsizlar, egasi o'zi aytdi. Ha, shunaqa dedimmi? Ha, bo'lmasam yilda bola berib. Mani birinchi bolasi ekan zo'r. Ha, tishi hali kichik ekanda, 8-inchilar. Endi bu yoshiga anaqada qo'yilganda, ertaroq qo'yilgan ekanda, 90lik 303 88 21 33lik 113 09 93 ga aloqa qilib ko'rasizlar. Xo'sh, yilda menimcha bola beradi ekan, shu menimcha 40-inchidan qochib qolsa kerak, chunki yosh hali. Ko'zidan yosh chiqib ketayapti, qizini chiqarayotgan ekan, beryapti, bormi? Mol zo'r ekan lekin. Zo'rda ekan, 15 ta. Hamma yo'g'i joyida mana. Anchamuncha mollar 15 ta sut berolmaydi, gapni ochig'i. Bu ko'rinishdagi bu razmerdagi mollar bermaydi. 15 litr suti bor, 13 litrga beramiz. Aha. Lekin yoshi ham zo'r ekan, to'g'risi bunaqa yoshdagi mollar hozir endi aytilyapti, bozorda ham, YouTube'da ham hamma ikkinchi bolasi aytilyapti, lekin bu mana to'rinchisi deb aniq aytilyapti. To'g'risini aytibman, uzoqda ekan. Hammani hali halolidan beraversin. Mol zo'r ekan. Kerak emas. Bizga halol pok bo'laversin, aka. Hali qaymoq ham ko'pdir. Qaymog'ining to'g'risi buni 1 litr qaymoq qolsin. Qaymoq ko'p ekan. 1 litrga olsin. Bolani qarang, jon aka, 5 kunlik bola. Bolasi ham zo'r. Bolani qarang, oyoq qo'lini qarang. Shved. Bolasi shved, qora shved bo'lib ketadi. Chiroqli bergan. Xunajin. Xunajin aka. Yelini chiroqliroq tutalarini ham ko'tarsizlar. Endi sutni molligi uchun molni tutalarini ham, yelindorligi ham hamma yo'q joyida chiroqliroq. Pulni nech pul? Qani yaqinroq qilib ayting. Pulni talashmaydigan qilib ayting, men talashasin. Yo'q, yaqinroq qilib ayting. Qancha biz yaqin bo'lsin? 19 million buni ham kam bor. 19 kam bor. Buni 18 deymiz endi. Bo'lam? Unda zo'xda ekan, bu undan qimmatroq bo'lgan bu. Ha, o'zi aytadi. Yo'q, endi u 18 million degim kelmadi-da. Bo'pti, 18 yillik bo'pti. Yo'q, 19 million kam bor. 18 ham deymiz bo'pti. Tanlab olaversiz. Bo'laram? Yo, unda ayrim tashlandi, men aytsam siz tushunmaysiz, o'zi aytsangiz bo'laveradimi? Keling, 18 million 8. Yo'q, 18 ham deyilar, lekin tanlab qaysini tanlashar ekan, unimiki unimiki bilamiz. Kimgadir Qirg'izistonni moli yoqadi, kimgadir bu yoqadi. Aka aytilayotgan narxlar muhimmas, telefon qilaversin. Nech pulga to'xtadik? 18 million 800. 800 ga. 18 million 800. 15 litr suti bor, 13 litrga beramiz. Mol zo'r. Suti bo'yicha hamma tomonlama molni ko'rinishi ham gap yo'q. O'z aytmoqchiman, chiqishga ikkinchi bolasi yo'q. Deyilyapti-da, ha, shunaqa deyilyapti. Lekin kerak yo'q. Ha, siz bilgan ekansiz, eshitgan ekansiz aytib qo'ya. Bilmaganlar endi iloji taxmin qilinadi-da. Taxmin qilishadi. Bo'pti. Hozir 18 million 800 ni aytdik, to'g'rimi? Qarab turing. Endi buni bahosini donaga aytamiz, keyin jupga ham baho aytib qo'yamiz, osonroq ish bitish uchun. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bo'laveradi.
Ina bola kelganda to'g'rimi bitta odamni olingan. Ina bola kelgan bitta odamni olingan. Aka bu ikkinchi bolasi. Xonadagi ikkinchisini tug'adi. Xonadagi ikkinchi bolasi. Ikkinchisini tug'adi. Bir hafta xudo xolasa 10 kun deylik. 10 kunda atrofi tug'adi. Kunlik qo'ying. Endi taxmin qilinyapti. Lekin buni bo'yi balandroq. Buni bo'yi 1.30 plus, ha? 1.30 plus. 1.30 plus. Nariga 1.30 plus minus bo'lsa, bu 1.30 plus. 1.30 plus. Buni bo'yi balandroq, ikkinchisini tug'adi. Kuragi to'rt kurak, yosh deganlarga yosh. Xudo xolasa bu ham enasiga o'xshagan sutni ko'p berar. Ha, xudo xolasa bor-ku. Olmani, olmani tagi, olma tushyapti, to'g'rimi? Yelini lekin chiroqli ekan. Xo'sh. Ikkinchisini tug'adi. Bo'yi, bu rangi gibrid bolalardan ekan. Hali oddiy oq qora emas, oq qizil emas. Gibrid hisoblanadi bu rang, chiroqli rang. Jonivorni yelinlari ham chiroqli oq yelin. Bu g'ozni ham aka olishaveradi. Tuqqandan keyin sodirmasa, to'rtta yelinida bir nuqsoni bo'lsa, aka, bachadoni chiqsa, qaytarib olamiz. Shunaqa qilinglar, uni olsa bo'lmaydi. Xudo xolasa bo'lmasin. Mana enasida bo'lmagan, bolasida ham bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Mol chiroqliq lekin. Yosh deganlar yosh. Hamma yo'q bu joyda. Qochinglar. Ko'rinishi sifati zo'r. Puli necha bo'ladi buni? Buni puli bilmayman men enasiga 19 million aytdi, bolasiga 20 million aytdi. Yo'q, yaqinroq qil, yaqinroq qilib aytding. Munjal yaqinroq qilib ayt. 18.5 million ekan. 17 ham deymizmi? Yo'q, soxta aka 17 ham. Hisob chiqar, hisoblab ko'ring. Hisob chiqmaydi, soxta. Hech ko'rsan, 17 ham deylik. Yo'q, aka o'zi mollar 2 o'zicha nimaroq bu. Nima qilyapman deyo'g'li, o'shaning uchun nima qildi? Keling 17 million 800 deymiz, bo'ladimi? 18 million. Ha, ashna deysiz bilib turibman. 17 million 800 million. 18 millionda qolgan bo'lsa, zo'qda. Kamini kelishlar. Bo'pti. 18 million kami. 18 bunga kami. Bunga 18 deyildi. Naringgacha? Bunga 18 million 800. 18 ga 8 deyildi. Xo'sh, ikkalasiga olaman desa-chi, o'z yo'lga olaman deganga 36.5 million kami bor aka. Voy, 300 million tushyapti xolasda. Bo'p 36 million kami. 35 desa-chi? Yo'q, yo'q. Hisob chiqmadim. Hisob chiqmadim-da aka. 35. 35 ham desa-chi? Yana bola qilib olaman deganlarga ikkalasi zo'rda. Aytdim o'zi 36 million kam. 35 ham deylik. Endi baribir ko'proq qarang, dastavkasi zo'qdaman. Yo'qdan. Dastavkasi bilan qarangda. Siz hozir naqasini o'tib beryapsiz xolosda. Yo'q, zo'qda aka, endi hozir men sizga misol 35.5 million kami bor desam, 35 million 300 ming so'ramaydi-da telefon qilgan odam zo'q. 35 ga berarsiz-chi? Yo'q, aytayapman, o'shaning uchun aka telefon qilaversin, 36 million kami bor, kelishtirib beraman. Ikkalasini olaman. Ikkovini bitta joyga olgan odamga dastavkasini o'tib beraman. Endi ko'proq o'tib berilsa yaxshida. Ko'proq osha aytayapman, o'tib beraman. Misol uchun 500 million o'tib beradigan joyimga, ikkovini bitta joyga oladigan odamga 1 million o'tib beraman. Xolos, ko'proq o'tib beriladi. Sababi buni alohida joyga sotib, buni alohida joyga sotsam, baribir yo'l kira alohida alohida bo'ladi. Ketib ketib qoladi. Bitta sotgan joyimga ko'proq o'tib beraman. Xolos, arzon qilib beriladi, lekin jublab olaman deganlarga ikkalasi ina bola, sutni ham bu ham inasidan ajomas, enasidaqa sut bersin. Bersin. Molni bo'yi yaxshi. Sifati zo'r. Yurishtirishini ko'rganda yana ko'ramiz. Rangi ham chiroyli, eti ham baland. Tekisligi tekis bo'lar ekan. Yaxshi odamlarga yaxshi pulga beramiz aka. Xolos, arzon qilib beriladi. Aloqa chiqasizlar. Xolos, yurishtirishlarini ko'ramiz, solishlarini ko'ramiz. Bo'g'oz olaman deganga bitta chiroyli ko'chat bo'g'oz, sigir olaman deganlarga bir-biridan chiroyli sutoridan olaman deganlar mashhur sigirimiz ma'qul keladi. Xolos, idishni ko'tarsizlar, bu idish bekarga chiqmagan buncha sutni xolos ko'tarib yurish ham oson emas, lekin mol tiqdor ekan, kuchli ekan. Kecha mollar soat 4 da hammasi sog'ildi. Sog'ilgan? Soat 4 da sog'ilib, shu nimasi mana hozir telefonda ko'rsatib soat, lekin ertaga hali biz sahar kiyamiz, mana ko'rtirsizlar. Xo'sh, hozir men nomerni ko'rsatib ekan ko'rsam. 90lik 303-88-21, 33lik 113-09-93 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana soatimiz 6:14, 7-iyun ko'rtirsizlar mana. Xo'sh, hali erta. Saharda boshlaganmiz. Menimcha vaqti hozir shunaqa bo'lsa kerak, sog'lig'ing paytida kiyamiz. Mana yurishtirishni ko'rsatishni boshladik. Birinchi bo'lib shu Qirg'iziston shved bilan yurishtirishni ko'rsatamiz. Yelinlarini ko'rib qo'yasizlar. Yelinlari ham chiroqli mana, ko'zga tashlanib turadigan. Sutlarini ham oralari keng-keng. Eti ham yaxshi, bolasi hozir qoldi, ko'rsatamiz bolasini. Yurishtirishi yaxshi. Jonivorda ko'rinishi ham yaxshi, tekisligi ham tekis mo. Aloqaga chiqib, arzon qilib beriladi. Bolasi qolib ketdi. Ha, bolasi qolib ketdi. Lekin yuraveradi-ku. Ha, yuraveradi. Bularga farqi yo'q bo'ladi o'zi. Adada ham, tog'da ham yuravergan mollar. Yurishlariga yaxshi bo'ladi ular. Chidamliligi yaxshi hisoblanadi jonivorlarni. Aloqa chiqmasdan mana bolasi chiroqligidan, o'zi ham chiroqligidan deganlarga bolasi ham oyoq qo'l uzun, ay jonivor.
Ay canava. Katta beribdi lekin bolani. Ha, bolani. Bolani yaxshi katta beribdi. Aloqa chiqyapsizlar. Arzon qilib beriladi. Ana yana bola, hammasini yuzimizda ko'rib. Endi asosan bizda issiq havo, havo iqlimimiz issiq. Issiqqa yaxshi deydigan hisoblanadi bular. Qop ketib qolsa ham avtolarda ish bo'lmaydi janob bolalar. Xolos. Aloqa chiqyapsizlar arzon qilib uylaringizga 5 ga 8 billar. Tanlagan sigillaringiz uylaringizga eshiklaringiz. Eshiklar tayyor 700 billar. Yuvoshligi yuvosh. Ana xolos. O'tay yuvosh mana muqaddas. Ey malo. Ana va. Yerga sog'may deyapman. Ha, sog'may qo'yring. Taqiga sog'aylik. Yurishlari, ko'rinishlari zo'r ekan. Mol tekizligi ham tekiz. Keti ham mana. Ana va. Bu eshu bir o'tiz atrof chiqadiganmi? Chiroqlimi? Ikkinchi sigirimiz olib chiqdik. Sut kechlayman deganlarga, sut ko'proqdan, sut ko'proqdan bo'lsin deganlarga yelindorligini ko'rsatsa chiroqli. Ammo boki haqiqiy yelindorligi zo'r. 20 marta desa bo'laveradi, zo'qta aka, lekin kerak yo'q. Ha, bor aytilyapti, eng muhimi bori, haliga katta sutni umid qilib turib, oz berib turib boshqaroq bo'lgandan ko'ra bor aytilsa, ozgina ko'p bersa asi. Ha, aytilgani bersa ham o'zi yetadi, ozgina ko'p bersa ham shart emas o'zi aslida-yu, mol zo'r. Yana jo'mas bersin sutni ko'pgina. Oshiroq bilan bersin xolosi. Mol zo'r, qadorligi zo'r, mol sutonligi zo'r. Ancha-muncha molda bunaqa yelin gapni ochig'i yo'q. Odamlar rostdan ham endi bozorga chiqamiz deb dimlasa ham ancha-muncha mol bunaqa chiqmasa kerak yelin, ha? Yelin donligi zo'r, ko'stemasin. Bor, ha. Hosili bor ekan molni, ko'stemasin. Mashalloh, subhanalloh. Uylaringizga eshikasi yetib bor. Pullar aytildi. Xolosi yo'lida qilib beriladi. Kelishtirib beriladi. Eng qizig'i. Eng qizig'i uylaringiz, eshiklaringiz tayiga 5 kasda xolos 8 billar. Sut olma olaman deganlarga mana YouTube'da sizning kanalda arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar, mol zo'r. Bolasi ham shivit. Bolasi lekin shivit. Bolasi endi jiji hali. Sinsa bo'ladi, bolasini ko'rsatsizlar. Bolani ham buniki ham dadil, oyoq qo'l uzun, katta bo'l. Hali yana pacha emas, o'rtadan katta yoki o'rta hisoblanadi bolalari. Hali zo'r bo'lib o'tay zo'r emas, lekin kuchli. Aloqa chiqyapsizlar, sut kechlayman deganlarga arzon qilib uylaringizni berishga. Yoshi ham yosh. To'g'risi yilda 40-inchida qochasizda bu. 40-inchida. Endi 8-inchi hali beri yetga yo'q, lekin uji 4-inchi bolasini tug'ib qo'ygan. Zo'r ekan mol. Ko'stemasin. Mashalloh. Mana endi hozirgi sutdan molni bolasini olaman deganlarga yoki jiblab olaman deganlarga xudo xolasi sifati bo'lganmi zo'r. Endi buni ko'rinishi rangi rostdan ham o'sha gibrid deb hisoblasa ham bo'lsa kerak. Qandaydir produkt chatishganmi bilmaymiz. Mol yilini ham ko'p do'stlar. Hozir rasa tobida ekan. Ozgina yemni bersalar yana ham yilini chiroq ko'rinadi janob. Ko'rinishi zo'r. Bo'ydorligi ham men bo'ydor shu bo'lsa kerak. Shunaqa. Bo'ydori shvetdan ham juda bo'yin. 130 deylik. Shvetdan ko'ra bo'y balandroq o'xshab ko'rinyapti. Rangi ham, turishi ham. Deb bo'lmaydi. 130 bilan 135 atrofida chiqadigan mol. Endi borini aytish kerak. Bu issiq ham, kabob ham kuymash kerak. Xudo xolasa. Ashta yurishlari tekizligi zo'r ekan bu ham. Aloqa chiqyapsizlar. Bu birinchisi nechta sut bergan ekan? So'ramadingiz? Bu birinchisidan 12 ta sut bergan. Bergan ekan? Zo'r. Bundan oldingi bolasi 18 tagacha bergan ekan zo'qda. Ha, demak bu ham berar ekanda. Shuni aytib qo'yish kerakda. Hozirgi buni enasi bundan oldingi 3-chi bolasi 18 tagadan atrofigacha bergan. Hozirgi kundagisi 15 ta beryapti deyilgan. Xudo xolasi 18 taga chiqib qolsa xursand bo'lasiz. Bu bundan oldingi 1-chi bolasida 12 ta atrofida sut bergan. Xudo xolasi bo'lishi buni ham bo'lmagan 12 ta berar ekanda. Xudo xolasi endi endi Alloh biladi-yu. Endi vaqtishga bog'liq u. Vaqtishga bog'liq. Molni ko'rinishi zo'r. Aloqa chiqyapsizlar, yurishlari, ko'rinishlariga gap yo'q. Endi sigillar sog'iram. Ha, buni yelini haliginiqa o'ldirgan yo'q, misol uchun. Mana shu yelinlarni to'g'risi men savdogarlar uyida ko'p ko'rganman, xuddi shuni ko'rinishdagini bir haftadan keyin borsam, boshqacha bir yelin chiqib bo'ladi. Bu ham shunaqa yelinga o'xshayapti. Chotiga sig'maydi deb ketadi, yaxshi yem deb aytibsizlar. Mol tuqqandan keyin bir bachadon chiqsa ha, eng qizig'i shu narsada mana bozordan olganda, hozir akamiz aytib turdi, bozordan olgan shunaqa narsalar chiqdi. Mana uydan olsa, xudo xolasa u tomonlama naqasi bor, to'g'rimi? Uydan olingan. U tomonlama o'ylanmasalar ham bo'laveradi. Nima yoki uyda kelib bilasizlar, kelib kelaman desalar, laka sotishlar, kelmayman desalar, laka sotishlar, so'rab olsalar ham bo'laveradi. Ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q. U tashab olib qo'ysalar, keyin savdolasalar ham bo'laveradi. Endi yurishlarni ko'rib bo'ldik, sog'a beramiz. Mol zo'r. Xudo xolasa sog'ishda boshladik. Birinchi
Shvetdan keyin olan sotib beramiz. Ikkalasini ham sutlarini xohlasa aniq qilib ko'rsatib beramiz. 90lik 303 88 21 33lik 113 09 93 telefon qo'ng'iroqlar yoki Telegram WhatsAppdan yozsanglar ham xohlasa javob beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashab beriladi. Doim bo'ladi. 1 oymi, 1 yildan keyinmi ko'rayotganlarga agarda sigir kerak, bo'g'oz kerak bo'lsa shunaqalari, xohlasa ishonchlilari. Xohlasa keyin nima desa bo'ladi. Ora bo'lmadi. Pul arzonlaridan ham bo'ladi. Endi bolasi ham qo'y, bo'lmasa bugun syomkaga qo'yadi. Ha, bitta sigir bor. Uni bolasi ham qo'yganicha to'g'risini qilmadik. Mana shu mol bolasi, bolasi xonasi dadil o'nasi ola sigirimiz. Mana sovushda ham boshladik. Ha, zoqda ekan, xudolarga mana. Ha, pullarni ko'rib qo'ying. Bu birinchi sayka. Aha. Ikkinchisi. Ikkinchisi. İkincisi. Şurası çoğalarının dahta. Aha. Ne batırı oraya diyeceği. Uzandaki önler. Üçüncüsü. Üçüncüsü sağlayalım. Nasıl? Peki, ha, nasıl ne yapacağız burada? Ha, iki. Üçüncüsü. Ağzı törüncüsü var. İki. Yaxshi ekan yelinlar. Sog'lishlar. Molni ko'rinishi ham, sifati ham, mana sog'lishlarini ham ko'rasizlar, xohlasa sog'lishlari ham yaxshi. Endi uzib turamiz ozgina, sog' bo'ladi deganda paqirimiz to'ladi deganda yoki ko'rsatamiz. Aloqa chiqasizlar, ikkalasiga ham xohlasa shuna qilib sog' beriladi. Shu nomlarga telefon qilib olasizlar, doim ishlaydi xohlasa. Sarang qilib qo'ysalar ham bo'ladi, arzon qilib beriladi. Jiblab olaman yoki ko'proq olaman deganlarga sigillar serob kelaverasizlar, doim bo'ladi. Xohlasa mana bo'ldik desak bo'ladi. Birinchi sigirimizni bo'ldik. Shvetdi bu ham suti yaxshi berib qo'ydi lekin. Ko'pligini qarang. Yo'q, bismillah. 7 ta atrofda berdi? Ha, shunaqa, 7 ta. 7 ta atrofda. Bizlar 5.5 kechqurun 4.5 beryapti Zohid aka. Hozir lekin vaqtdan o'tgan yo'q, yaxshi berib qo'ydi. O'tgan yo'q, atep bor mana. Berib qo'ydi. Kulberay. Bolasi ham, bolasi ham yangi. Sekin undan xohlasa. Qo'shilursa kerak. Sariqligini qarang. Pastdagi paqir 2 litrli paqirga quyyapmiz. Mana sutini ko'tarsa quyuqligi ham, chog'liq, ko'pligi ham yaxshi ekan. Shirinligini ko'tarsa shirinlik. Aloqa chiqmasizlar, arzon qilib berib o'pirsinglar, u bizga to'g'mas. Birinchi sigirimizni bo'ldik, navbat endi ikkinchi sigirimizni. Sog'ishga. Sutdordi, xohlasa jonivorda ko'rsaymiz. Ikkinchi sigirni idishda boshladik, jonivorni. Hops. Nomlar telefon qo'ng'iroqlar 90lik 303 88 21 33lik 113 09 93 ga aloqasizdan arzon qilib beriladi. Sog'ishda boshladik mana ikkinchi sigirni. Bu tomoni sog'ilyapti. Napullar yaxshi ekan-a? Ha, dahshat, yaxshi ekan napullar. To'lasini ko'rpaymiz. Marhaba. Mana uzoqdan ko'rinishini yaqinlashtirib ko'rsatdik. Uzoqdan ko'rinishi ham ko'rdi. Sizlar yaxshi to'rlarsiz, napollari chiqishlari zo'r ekan. Voym aytaman, zo'qdagi men tepadigan bo'lib olmoq. Qo'paman tepadigan bo'lib. Ha, tepadan olmoq bo'lmaydi xohlasa. Xohlasa bo'lmaydi. Bo'ldi. Turishi ham zo'r, tutalari ham chiroyli, suti ham ko'p, xohlasa arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar, kelishiladi. Uylaringizga sut ko'psiga olaman deganlar yoqadigan darajada sut ko'p ekan, sifati ham, yoshi ham yaxshi. Bunda ham uzib turamiz endi. Bu endi ikkita paqirga sog'sa kerak. Agarda ikkita paqirga sog'adigan bo'lsak, almashtirayotganda paqir to'lganini ko'rsatamiz. Mana ikkinchi sigirimizni birinchi paqirini bo'ldik. Ikkinchi paqirga ham sog'amiz, ha? Ha, zo'qdagi endi ikkita yerimni sog'dik. To'kpaymizmi? Ha, to'kpaymiz. Mana birinchi paqirini bo'ldik. Bu ham hozirgiga o'xshab 7 tana atrofida berdi. Endi ozmoz yab yag'i bo'lishi mumkin 7 tana atrofida. Ustiga buniki ham yaxshi ekan, qo'yilgan. Xudo xolasi zo'r aka. Mana. Mana ikkinchi paqirni qo'yyapmiz. Ikkinchi sigirimiz birinchi paqiri. 20 tali paqirni 5 sm atrofida kam bo'ldi. Zo'r berishyapti sizda. Sutlari ko'p, zo'qda aka. Tepani olgan odam maza qilar, zo'qda aka. Mana shunday kelib yana o'tiraveradi. Nima qilyapti? Iye. Yiyordi. Xohlasa mana ikkinchi paqirni ham sog'ishda boshlandi. Yib, ikkinchisiga ham yib berar ekan, yaxshi ekan bu. Ha? Zo'r ekan.
yapanı yegâsı zorga verdi. Urgun diye bol hali. Yıkla var yedi bir. Tüyüküme gelinimde adı bu bir. Doğalası arzdan kola bilerizdi. 5-2-7 bilerdi. Telefon kurulasıyla gelişlerdi. Sükübüden de gelirge videonu patrisa kıpoysan yok adı gön. Çıroğlu sigillere gön. Bilerizge. Hallegen sigillerde o bilerler. İkinci sigirimiz var. İkinci pakır gön. Az yine sken bir pakır verdi. Sağ ol ede dedi gön. Bol ede sigen bol. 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 Kecha ijtihod etroq sog'ingan, lekin bugun vaqtida sog'layapti shekilli. Xulosa sutlari, ko'rinishlari, yuvoshligi, mollari. Olaveradi. 13 ta sutga liboy yo'liga ko'rib olaveradi. Xulosa 15 ta suti bor, 13 taga olsa. Xolasi 12 taga olsa. Sutni lekin yaxshi berib qo'ydi. Hozirda o'zlarishi 10 ta oshib berdi. Sig'maydi lekin. Unga ozgina to'kib ham. Unga sig'maydi endi to'kib. Qo'yg'inligini ko'r mana. Qo'yg'inligini ham ko'rib turishsin bu. Aka mana 20 tali. Nima ikkala moldan to'lib. To'ldi, ozgina oshib ham qoldi. Ozgina 2 litrcha oshib ham. Mana xolasi ikkalasiga de sutlarini ko'rdik. Arzon qilib beriladi sut ko'pidan, chiroqligidan olaman deganlarga ikkita sigirimiz tayyor. Bolalari tayda naq turibdi xolasi. Yuvoshliklarini ko'rdinglar. Arzon qilib beriladi juplab olaman deganlarga xolasi donaga ham kelishiladi. Ayarda bo'g'oz olaman deganlarga arzonroq sal o'zim to'ldirib olaman. Sigirdan ko'richcha arzonroq tushsin. Yaxshiroqdan olaman deganlar ko'chadi dedim mana. Shunga o'xshaganlardan olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysinlar. Aka-uka qandashroq o'rta yarimga yordam bo'ladi xolasi. Bu tuxsa bu vabshe boshqa. Ha, bu ko'chat endi bu. Ko'chat ishqovozlarga bu yoqadi. Bo'yi ham zo'r. Bo'yi to'g'risi o'rta moldan kichkina ham olmas. O'rta moldan kichkina ham olmas. Katta mol hisoblanadigan, chiroyliq, hali o'sadigan, kelajagi bor. Kelajagi bor. Arzon qilib beriladi. Ko'payib qolar. Zohid aka, mana yuvoshlari hamma yo'q mana. Xolasi yaxshi, ha? Ko'rdingizmi? Aha. Mana qo'ya chiqib aslo xolasi mana. Xil tatmaydi mana aka. Mana. Kiyimlar qanday erkakishdan qo'qadi ekanimda? Ha, buni ayol kishi qaragan. Ayol kishi qaragan ekan. O'shanchi mana. Ayol kishi qaragan uchun erkak. Atepano bo'g'ozni ham olgandan keyin to'ralayini sog' chiqmasa, bachadoni chiqsa, tek turmasa, eng kamida 8 litr 10 litr sut bermasa ham qatadi. Xolasi yaxshi bo'ladi. Mol yaxshi. Aloqa chiqyapsizlar. Ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Telefon qilsa arzon qilib beriladi. 90lik 303 88 21. Shu nomlarga telefon qilasizlar. 33lik 113 09 93 telefon qilsa ham Telegram WhatsApp yozsangiz ham javob beriladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga shunga kattakon rahmat. Hammalarni chovlanga Alloh baraka bersin. Uylaringa tanlagan siylat beshik asiyati borsin. O'zbekiston bo'ylab olaman deganlarga davlat iloji bor jo'n do'sti donaga 3 10 bitta joyga olaman deganga butun O'zbekiston bo'ylab beramiz. Shu narxlar ichidami? Ha, mana shu narxlar ichida aka butun O'zbekiston bo'ylab. Bunaqa berilaveradi. Arzon qilib beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat.